Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun juda tez va mazali tayyor bo'ladigan 2 xil shashlik tayyorlab ko'rsataman. Yumshoq mol go'shti, qo'y yog'i va tovuq go'shtini shashlik bob qilib to'g'rab oldim. Xohlagan go'shtdan xohlagancha miqdorda tayyorlasangiz bo'ladi. Shashlikka buyurtma tushdi va juda tez tayyorlashimga to'g'ri keldi. 1 soatda shashlikni tayyor qildim. Piyozni katta qirg'ichdan chiqarib, idishga solamiz. Yarim stakan salat yog'i, 1 osh qoshiq tuz, keragicha murch va 2 osh qoshiq paprika soldim. Zira va kashnich urug'i solib, yaxshilab aralashtiramiz. Va aralashmani go'shtga solamiz. Go'sht bilan ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Qopqog'ini yopib, xonada kamida 20 daqiqa qoldiramiz. Yana ko'proq tursa, yana ham yaxshi albatta. Listni yog'lab olamiz. Menda 20 daqiqa oshxonada qoldi go'sht, yana bir aralashtirib olib, sixlarga teramiz. Go'sht, mol go'shti va tovuq go'shtini alohida terdim. Xohlasangiz, aralashtirib tersangiz ham bo'ladi. Go'shtning ustidagi marinovka, piyoz yog'larini sidirib olmanglar, go'sht bilan birga qolsin. Mana yog'langan listga terib, cho'plarini ustiga folga yopdim, qorayib ketmasligi uchun. Duxovkani tepasiga qo'yib, 220 gradusda 15-20 minut pishirib olamiz. 10 minutdan keyin sixlarni bir aylantirib qo'yamiz, yana 5-10 daqiqa uzog'i bilan pishiramiz. Ko'p qolib ketmasin, qurib qotib ketishi mumkin. Ungacha piyozni marinovka qilib olsak bo'ladi. Sovuq suv va uksus aralashtirib, chetga qo'yib turamiz buni ham. Mana shashliklarimiz pishdi. Idishga suzib, listda qolgan suv, yog'larini ham shashlikning ustidan quyib qo'yamiz va marinovka bo'lgan piyozga ozroq tuz sepib, uni ham birga tortsak bo'ladi. Tayyorlab ko'ringlar, juda ham tez va asosiysi juda ham mazali, yumshoq bo'lib chiqadi. Yoqimli ishtaha. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.